Dostlar bana Kokonat'ta ideal çıktı bana Star X'ler diyem. Yılı ne çıktınız? 2017. Kreskamız? Taze. Sidinelerdi karay. Oy o. Bunga çıkış gemiydi. Otur gönle. Ha gel. Bu bir asla şu dokumentdan mikroavtobus bas minivan. Hoqdayam chiqaradi. Lubitel B kategoriya bilan yurorlar oradi. Sal mayda bitta zo'r. Mashinani topib oldik. Nomi nima dedingiz? Lifan. Lifan. Yili necha ekan buni? 2018. Chiga ketdi. Rol gidralik ham bo'ladi. Dedilar, konditsionerlari bor. Oynaklar knopkali mana. Manolari hamisi deyna chexollar o'ziniki. Bu yerda bitta porterlar bor ekan, bitta ko'raylik. Mana ana muzlatgich o'sha xaridenisi bor ekan. 2009 a? Tak, mana ichida qarang, ichida u keng katta qilib hozir so'raymiz. Uni zapaskasi ham mana o'rnagan ekan. Yetti ta, o'nta sotyapti, keyin salarkani tozaligiga bog'liq. 152 TL'lik 300 km yürürken. Ha, elektronik ya. Elektronik ya, gap yok. Sidinalar, gidirabilik ya, kanzanel ham yok. Ham yok bu. Sidinalar aylanadi ham bunda ham. Yo'q. Bu ham 9 talik minivan. Bu ham lyuksdan ekan. Assalomu alaykum do'stlar. Avto shaharga xush kelibsiz. Do'stlar, sog'omanmisiz? Xo'p, Qo'qon mashina bozoriga keldik. Endi boshladik. Mana bu Star X'lar zo'rlar chiqdi. Mana komfort lyukslari bor ekan. Oldik Bongo. Mana bu yerda yangi mashina chiqdi. Mana ularda mana ideallari bor ekan. Uni ham oldik. Hozir ko'rasizlar. Mercedes'ni ham oldik. Mercedes Vito'larni ham mana lyukslari yaxshilarini oldik. Video yoqsa like, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Demak, videoni boshladik. Mana Qo'qonatda ideali chiqdi mana Star X'larni ham. Yili necha dedingiz aka? 2017. Kraskamiz toza. Toza. Mashinamizni qilish bo'lib turibdi aka, gap yo'q. Bu ichlari ham lyuks ekan, hozir ko'rdim. Motori qanaqa bo'ladi aka? Zavodskiy propan. 211 Sidinalar sidi, soviydi yani, abagrev deymiz. Xullas hamma yo'g'i bor. Bor, navorot. Navorot. Yo'q, mana ular ham. Mana ham radnoy bo'ladi aka, shunda chiqadi. Shunda o'zi chiqadi. Qolgan ham o'ziniki. Voy, yapti. Bu paroga ham deydi. Ha. Video registrator navigator shu zavodga o'zini. Zavodga o'ziniki, gap yo'q. Lyuk. Haliga lyuksidan ekan, ha, voy. Knopkalari ham do'stlar. Qancha yurgan ekan? 230 230 ming yangidek. Hadavoy motor karobkaga tiyilmagan, usta ko'rmagan, yo bir buzuq yo tirqiroq joyi yo'q. Sidinalarni qarang. Voy vo. Bunga tushib kelmaydi o'tirgandan keyin. Ha, gap. Berasizlar, o'sha dokumentda ham mikroavtobus emas, minivan. Hoqda ham chiqaradi, lyubitel B kategoriya bilan yurorlaveradi. Aha. Kupeda buni mikroavtobus bo'ladi, kategoriyasi o'ralibdi-da. Ha. Bunda unaqa emas. Bu unaqa emas. Minivan deyapsizmi? Minivan. Minivan, to'g'ri aka. Xo'p, ichlarini qarang, mana ular ham komfort вообще idealni ekan. To'g'risi. Ey. Mana mashina. Avtomat korobka, zadniy vid kameralari ham o'sha zavodskiy o'zinikidilar, magnitofon ham yo'q, konditsioner, nima ikki sidina podagrev, polik linoleum ham yo'q, radni o'ziniki. Ortiqcha gapga ta'rif bunaqa yo'q. Aylantirib ko'rsatib chiqaman. Ha. 20 ming 100 km yuryapti. Mana do'stlar, mana расходi ham mana yaxshi. Star X Grand deganda va o'sha Grand Star X. O'sha LPG desak tushunishar ekan mana. Xo'p, bo'ldi. Pulini qana aytisharkan. Sidinalarga ham qiziqdim. Qancha bo'lyapti aka? 23 ming.
23 ming. Yurgan qancha dedingiz? 232 ming. 232 ming. Hali olaman shu bir hali muxlobga bo'lgan yo'q, bola bo'lar variant barter ham yo'q. Barter yo'q, variant yo'q, pul zarilligi uchun. Ha, naqd faqat. Boshqa ish ko'tyapti, naqdga o'zi yengillashib ketyapti. Biz hozir olsa 30 mingga chiqib ketyapti. 30 mingga tushib ketyapti. O'zi mana skidka bo'lyaptik. Ha, bu o'shanda hali ligota borida olib kirib olganmiz-da o'shanda. Bo'ldi aka. Dokumentlar o'sha ham yo'q, qilib beriladi. Chiqib ketaman, o'zim firmamda o'zim rahmat. Bo'ldi aka, yashang rahmat. Bering telefon nomer. 90lik 300 09 60 60. Qo'qonda. Qo'qonda telefon qilinglar do'stlar. Mana zakonni sarg'is qidirib yurganlar bo'lsa, mana telefon qilib olinglar mashinani. Olishadi, minishadi, rasmiy. Olishadi, minishadi mana. Ko'rdilaringiz salonlarda ham dokumenti zo'r, idealni. Aka, bozoringiz bersin aka, rahmat. Men ko'raman. Qaysi bu kiyammi, karnet oldimi? Bu grantmi yo prostoymi bu? Ye grant karnival deyiladi. Aha. 2008-yil. Uzuni bo'lar ekan uni ham. Qaysi bu? Aha. 2-chi palsa deyiladi. 2-chi palsa 2008. Bu yerda bormi kraska aka? Tozami? Nima? Nimalar? Ha, elektronika. Elektronika gap yo'q. Sidinalar, sidi, gidravlika, kondisioner ham yo'q. Ham yo'q bu. Bo'ldi. Sidinalar aylanadi ham bunda ham. Yo'q-a. Bu ham 9 talik minivan. Bu ham lyuksdan aka. Bo'ldi da aka, bo'ldi. Gap yo'q. Karnival. Pastani esa qilaman bu. 258 ming yuribdi do'stlar mana. 258. Avtomat korobka. Mana ham yo'q, cruise control. Hammasi bor, do'stlar. Bo'ldi. Unda registrator yo'q-a? Yo'q. Unda bo'lmaydi, bu. Eshiklar elektronika. Karnival. Jili X deb qo'yibdi. Balonlari ham mana yangi. Zo'r balon. Yoz motorlarini so'raymiz. Dizel nima aka bu? Dizel bu. Aha. Rasxod qanaqa bularda aka bular? 7 ta yo 10 ta sotayotgan kesalar ekani tozaligiga bog'liq. 7 ta 10 ta deb sotyapsiz. Ha, lafsiz bo'lib qolmaydi. Yaxshilar ekani quyganlar, mana bu toza Euro 5 quyganlarda 6.5 ta, 6 ta rasxod qilganlarni ham ishlayapman sotganlarimda. Ha. Salar kasiga bog'liq. Ammo metan ustanovkani qilib berishyapti. Metanda ham yuraveradi. Bu qancha deyapsiz endi? 10 ming tushib beraman. 10 ming tushib beramiz, bo'ldi. Nomerim o'sha. Ana do'stlar, Lavodan arzon aka, kelishar. Lavodan arzon. Bu ham naqdmi? Naqd, naqd, mana. Bu chastni chiqarib ham qo'yganmiz firmadan, bitta notaris bilan shunday hal bo'laveradi. Koreyski Lavodan arzon demoqchiman, do'stlar. Bo'ldi aka, telefon qilinglar. Bu ham o'sha nomerda aytaveravering, bitta alohida qo'yamiz yana. 90lik 300 09 60. Qo'qonda do'stlar, telefon qiladi. Dokumentlari ham yo'q edi, yani bo'ldi. Bozoringiz bersin aka, rahmat aka, bo'ldi aka. Endi bitta Vito bor ekan, Mercedes 2014, o'sha benzin metani bilan. Gap yo'q. Kraska qanaqa aka bu? Fitnosi bor, gap yo'q. Mana bitta baloni yangi. Yangi patkrilar ham yo'q. Bitta salonni ko'rib olay aka endi. 4500 dollar. Informatsiya beringchi aka o'zingiz. Siz tushunasiz. 238 ming yurgan. 238 ming yurgan. Ana ularda bor kondisioner. Kondisionerini olib qo'yilgan. Olib qo'yilgan. Uni bor lekin. Uni bor. Rullar gidravlika bo'ladi. Mexanik korobka, magnitofon, xullas hamma yo'q bor. Zadnivid kamera. Hop. Dubl kabina 6 o'rindiqli. Yo'g'idan ochilar ekan-a. Ochib ko'rdi orqasini ham. O'xo, nechtali aka buni? 150 talik 300 km yurar ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Mana orqalari. Mana Starex ham zo'r ekan. Bo'ldi. Mana shu nomeringizmi? 93lik 415 20 20. Mana shu nomerga telefon qilamiz. Bu ham furgonli, ham odam tashuvchi ekanda, dubl salon qilinib. Aka, bu rasxod qanaqa bu? Motor qancha yuradi?
Kaçası rastı? Gazı şey, bana 150 litrelik 300 kilometrede geçe yürü, 250'den 300 geçe. Benzin rastı oldu, 10 tane atrafıda yürü. 10 tane atrafıda, bu arada. Ha, bu oldu da, gerek yok. O açılığa amelke bitti, göstereyim. Motorlu. Mercedes Vito. Ana motorlar. Ha, bu şey motorda ettiniz ha? Moy rasxotlari yo'qdir. Yo'q. Anolari yaxshi. Yo'q, zamonda oldida gidravlik rul ABS'lari bo'ladi, bundaymi? Bor ama mana ABS. Ama şey dek ABS şey dek. Akkumulyatorlar zo'r mi aka? Ha, o'zim. Bo'ldi aka, bekitaveraman. 20000. Pulini ayting endi aka. 15000 kami. Eng qizig'i 15000 kami bor. Ana. Qancha qildi bozor aka? 14000. Bermadingizmi aka? Ya, naqmas bu. Variant qilib berasizmi? Beramiz, 10000 tepasida bersa qolgan variant qilib beramiz. 10000 tepasida qilsa qolgan variant qilib beramiz deyaptilar. Ha, barter ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Bering telefon nomer aka. Telefon nomer. Ya, oldim. Dokumentlari zo'r aka. Bo'ldi aka. Aka, rahmat, bozoringiz bersin aka, bo'ldi. Tek. Mana umumiy ko'rsatay. Aşağı Mercedes'imiz. Ayrıca zor. Maçlarını tavuğu aldık. Namı ne verdiniz? Lifan. Lifan. Yine ne çekecek hemen? 2018. 2018 yapıyor. Kreskeler tozadır ha? Toza. Tintleri bulan. Tintleri kızık ağımızda. Ana hop. Balonlar zor aka. Yenge. Çekek et. Rol gidralik ya bunlar dediler. Kondisyonerleri bor. Oynaylar knopkali mana. Mana ular ham sidena chexollari o'ziniki radnoy, avto mexanik korobka. Tak, audio sistema ham yo'q mana bor ekan. Yaxshi. Qancha yurgan ekan kilometri bu? 63800. 63800. Pulti bor-a? Pulti bor. 63800. Hop, ramaga qaraylik-chi. Ramalar o'sha baquvvat qilib chiqilgan ekan bu ham-a? Zavodskoy ha. Muslar ham yaxshidir. Endi hali yangi ekan. 2014 dingiz ha? 18. 18 uzr. 2018 yangi ekan. Hop. Tak, mana ichlar qarang, ichlar ham keng katta qilib hozir so'raymiz. Uni zapaskasi ham hali o'rnagan ekan. Undagilari mana. Gaz balonlar, visollar, gazlılık. Aka, bu rasxot qanaqa bo'ladi motor? Yuztalik gaz bile 240 kilometre falan. 140 yuztalik ve 240 kilometre yürüyor adam. Benzinle 8 litre. 8 litre rastladı adam, bu oldu. Ondan sonra uzunluğu kança bu olarak hakem o? 3 metre. Yine... Hakem neşmiş? Bana karabafı veriyor. 2 tonla geçe ola uğradı. 2 tonla, buraya 1 tonla uzun. Aslında 2 tonla geçe de. Yine kança bu uzun. Narxini aytding aka? 9000. 9000 kami bor. Bozor qildim aka? Bermaganingiz bormi? Bo'ldi aka, variant bo'lam. Kelishamiz. Barter ham kelishaverasiz-a? Bering telefon nomeri aka. 93 93lik. 927 927 7270. 7270 telefon qilinglar mana. Zakonnesi ekan, yangi chiqqan 2018 yili yangi, holatlari zo'r, motorlar moy rasxoti umuman bo'ldi. Mana uradi. Aka, buni zapchastlari ham bordir, ha? Zapchastlari. Eng arzon mashina. Eng arzoni shuniki, Xitoydiki-yu. Bozorni bersin, dokumenti zo'r dedingiz-a? Allohga rahmat. Do'stlar, mana ketdik. Mana bu yerda bitta porterlar bor ekan. Bitta ko'raylik. Mana ana muzlatgich o'sha xaridaningizni bor ekan. 2009 a? 2009. Oldin ko'rsatib olay. Mana buzoq abiyon qilib ko'rsatamiz. Hop. Hop, balonlari endi
balonların ortası eken ha. Tak, içleri bana radnoy hemense. Mekanik karokka, magnetofonlar. Kaçı eken? 269 bin ya yürgen. Yaxşı. Valla. Tak, bana şu halatlar ya. Orkası açıladı eken. Metallarını sorayımız, hani kuş balonları. Yani ki orka balonumuz zor. Orka balonlarımız zor. Baba, bana zapaskaları. Daşlıklar kılıçtı. Barakar, zapaskası yan barakar. Hem de eski barakar, lakin barakar. İçleri. Ama yok, içleri yaptılar. Hı? Acayip. Ne gitti boyu? Kurdik bu. Aka bu nechta metan? İkitadan aligimi nechta alik demoqchiman? 65 ta ekan boshlangan ikkita. Chuma. Ikkita boshlangan miga? Ya ikkita ekan, sig'imi o'sha 100 talik shekli, 80 talik va 100 talikda ikkita ekan. Naqami, qancha deyapsiz aka buni? 11. Ha? 11 ming. Bozor qildimi? Qancha qil bermaganingiz? 9800 yaşı bu. Ya var mı? Verin telefon numarı. 99 lek. 369 10.56 10.56 telefon kılıyorlar dostlar bana. Dokümanları zora hem yok. Bazar izbesin ha ki. Başına kanarsa da yani dostlar. Durduk bana eğlendik dostlar. Video yoksa like, yokmasa dislike. Kanalga abone olmayı unutmayın dostlar. Yine de abone olaydan başlayalım. Tezurları var iken olaymış.